assalomu alaykum bugun o'zbekiston tarixi telekanalidagi ochiq dars mavzusi o'zbekistonda favqulodda vaziyatlarda davlat tizimi va uning mintaqa barqarorligidagi o'rni deb nomlanadi bugungi kunda xalqaro miqyosida favqulodda vaziyatlarda ularni oldini olish va harakat qilish eng global masalalardan biriga aylanib bormoqda chunki o'tgan asrning ikkinchi yarmidan tortib bugungi kungacha dunyo mamlakatlarida favqulodda vaziyatlar ya'ni tabiiy texnogen ekologik tusdagi favqulodda vaziyatlarning tobora ortib borayotganligi mamlakat iqtisodiyotiga shuningdek xalqlarning turmush tarziga salbiy ta'sir etayotganligi yaqqol ko'rinmoqda favqulodda vaziyatlarni insoniyat tarixida tutgan o'rni haqida yoki tabiat hodisalarining insoniyat tarixi tutgan o'rni haqida yoki atrofimizni qurshab turgan kosmik jismlar osmon jismlarining insoniyat tarixiga uning turmush tarziga tutgan o'rni haqida qisqacha to'xtalib o'tmoqchimiz aytishimiz mumkinki qadimgi xalqlar tarixida quyosh oy suv bo'ron shamol kabi ko'plab tabiatdagi mavjud jism va hodisalar xudolar nomi bilan atalgan ya'ni o'sha qadim zamondan boshlab insoniyat hayotiga turli xalqlar hayotiga tabiat hodisalari turlicha ta'sir etgan va ayni shu hodisalarni ular qandaydir kuch boshqarib turibdi degan xulosalar bilan o'sha ularni o'ziga xos ilohlarini yaratishgan va bu ilohlarga sig'inishgan aytishimiz mumkinki masalan rimliklar osmon momaqaltiroq va yashin xudosini yupiter dengiz xudosini neptun oy xudosini diana olov va temirchilar xudosini vulqon bahor va sevgi xudosini venera deb atagan bo'lsalar misrliklar esa quyosh xudosi omonro nil xudosi happi yer osti saltanati xudosi osiris omadsizlik sahro va bo'ron xudosi set donishmandlik <imitation> va tabiblik ilohi tot oy deb bilganlar xuddi shunday tabiatdagi hodisalarni yoki kosmik jismlarni ilohlashtirish barcha xalqlar tarixida mavjud bo'lgan va tabiat hodisalar aynan shular bilan bog'lab ko'rsatilgan ikkinchi bir narsaga e'tibor beradigan bo'lsak qadimda davlatlar shakllangandan keyin har bitta davlat saroyida o'ziga xos bir ilmiy nuvjum tashkil etilgan ya'ni munajjimlar bashorati boshqacharoq qilib aytganda munajjimlar o'zlarining bashoratlari bilan o'sha davlatlar siyosatiga bevosita ta'sir etib olganlar masalan buni aytishimiz mumkin osmon jismlariga qarab davlat boshliqlariga podshohlarga qirollarga va hokazolarga urush harakatlari boshlash kerak yoki boshlamaslik kerak degan juda ko'plab maslahatlar berishgan va ana shu osmon jismlariga qarab podshohlar ham o'z harakatlarini belgilab olganlar masalan oddiy bunga misol keltirishimiz mumkin mars mirriq ya'ni har yetti yuz sakson yilda u yer shariga yaqinroq keladi va aynan shu yer shariga yaqinroq kelishni bugun astronomlar buyuk yaqinlashuv deb atashadi va ayni shu paytda mirrix ya'ni mars yulduzi odamlarga aniq va tiniq ko'rinadi uning rangi qizil bo'lganligi uchun ham bu qon so'rayapti ya'ni urushni boshlash kerak degan fikrni munajjimlar shohlarga aytishgan va bu albatta sizni g'alabangizni ta'minlaydi deb bashorat qilishgan agar bu yulduzlar yaqin kelmay osmonda uzoq ko'ringan paytda urushlarni yoki shunga o'xshagan harakatlarni to'xtatib turishga harakat qilishgan podshohlarga urush boshlamaslik haqida maslahat berishgan bundan oddiygina xulosa qilib aytishimiz mumkinki demak osmon jismlarining ko'rinishiga qarab ham insonlar o'zlarini harakatlarini hatto siyosiy harakatlarni hatto tarixdagi buyuk harakatlarni boshlashga harakat qilishgan gohida uni to'xtatib tushirishga sabab bo'lgan biz tarixda juda ko'plab tabiat hodisalarini ya'ni hozirgi til nuqtai nazar bilan aytayotgan bo'lsak favqulodda vaziyatlarni insoniyat tarixiga juda katta talofatlar olib kelganligini keltirishimiz mumkin masalan oddiygina dunyoda mavjud bo'lgan yetti ajoyib mo'jizaning to'rttasini tabiiy tusdagi favqulodda vaziyatlar oqibatida vayronaga aylanishi ayni shu favqulodda vaziyatlarning insoniyat hayotiga ta'sir etganligini ko'rishimiz mumkin miloddan avvalgi oltinchi asrda bobul hukmdori navuxodonosirning farmoniga binoan barpo etilgan semiramida osmon bog'lari aynan missopotamiyada yuz bergan suv toshqinlari oqibatida vayronaga aylangan misrda qad ko'targan aleksandriya mayog'i Milodning 365 yil 21 birinchi iyunda o'rta yer dengizida yuz de bergan kuchli yer silkinishi oqibatida paydo bo'lgan sunami natijasida vayronaga aylangan albatta bu kabi ko'plab misollarni biz tarixga keltirishimiz mumkin ikkinchi bir misolni keltirishimiz mumkin misrda qad ko'targan aleksandriya mayog'i milodning uch yuz oltmish beshinchi yili yigirma birinchi iyunda o'rta yer dengizining sharqiy qismida yuz bergan kuchli zilzila oqibatida paydo bo'lgan sunami natijasida yakson bo'lgan birgina aleksandriyada besh ming kishi nobud bo'lgan bu kabi voqealarni tarixda juda ko'plab keltirishimiz mumkin hatto o'zimizning tariximiz bo'lgan markaziy osiyo xalqlari hayotida ham buni keltirishimiz mumkin endi shu yerda yana bitta narsaga e'tibor qaratishimiz kerak juda ko'plab ajdodlarimiz tomonidan bizga qoldirilgan ma'naviy meroslarimiz o'zlarining qarashlarini tabiat va tabiat hodisalari yoki tabiat ne'matlari bilan bizga bog'lab tushuntirishgan agar biz e'tibor berayotgan bo'lsak bundan uch ming yil oldin tariximizda yozilgan bizning eng qadimgi ma'naviy yozma merosimiz hisoblangan avestoda ayni shu tabiat hodisalarini yoki tabiiy tusdagi favqulodda vaziyatlarni oldini olish uchun ko'rilgan ko'plab chora tadbirlarni ko'rishimiz mumkin masalan bunga nimalarni misol keltira olamiz aytaylik o'sha avesta kitobida insoniyatning bardavom taraqqiy etishi uchun asosiy hayotiy omillarni sof tutish ularni ifloslantirmaslik ularga zarar yetkazmaslik eng asosiy masala ko'rilgan va natijada ayni shu tabiat omillariga tabiat ne'matlariga yetkazilgan zarar uchun odamlar o'sha paytda qattiq jazolangan masalan oddiygina aytishimiz mumkin suv masalasi ya'ni bugungi kunda gidrosfera deb e'tirof etilayotgan yoki aytilayotgan suv masalasiga ota bobolarimiz juda ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'lishgan suv bo'yida mevali daraxtlarni ekmaslik har bir ekiladigan mevali daraxt suv manbalaridan u quduq daryo ariq yoki boshqa manbalardan kamida o'n besh qadam narida ekilishi aytib o'tilgan negaki ayni shu mevalarning mevasi pishsa va ayni shu suv bo'yida tushsa u ma'lum bir vaqt o'tib o'zidan turli xildagi infeksiyalarni yoki yuqumli kasalliklarni paydo qilishi yoki mana shu yerda ko'paygan turli xildagi chevinlar pashshalar yoki shunga o'xshagan hasharotlarni ayni shu yerdan oziqlanib odamlar orasida tarqatilishini oldini olish maqsadida ana shunday bir e narsaga e'tibor qaratishgan ikkinchi bir holat ota bobolarimiz ayf kitobida iflos idishlar bilan suv manbalaridan suv olishni qat'iy taqiqlashgan va ayni shu holatga e'tibor bermagan iflos idishlar bilan suv olgan kishilarni qattiq jazolashgan ya'ni ularga yigirma besh darra urilgan yoki boshqacharoq qilib aytayotgan bo'lsak bugungi kunda suv qunduzlari suv andatrasi deb e'tirof etamiz o'sha paytda aytilishicha suv mushuklarni o'ldirib qo'ygan kishilarning jazosi nima deyilganda uning jazosi o'lim deb aytishgan demak qarangki bugungi kunda aynan suvga bo'lgan munosabatimiz qanchalik o'zgarib ketganligi suvga nisbatan bo'lgan munosabatimiz qanchalik orqaga qarab ke ketayotganligi o'sha qadriyatlarimizga e'tibor bermay qo'yayotganligimiz ham aynan bizga atalgan bizning kelajagimiz uchun kerak bo'lgan avaylab asrashimiz lozim bo'lgan ko'plab tabiiy omillarga nisbatan bepisatlikni keltirib chiqarmoqda yana bir narsani aytishimiz mumkinki ko'plab milliy qadriyatlarimiz hatto mintaqaviy umuminsoniy qadriyatlarimiz tabiat hodisalari tabiatda yuz berayotgan voqea va hodisalar bilan bog'liq holda shakllangan bugungi kunda ham ayni shu tabiat hodisalari insoniyat hayotini boshqarib turuvchi eng asosiy omillar hisoblanadi ommaviy axborot vositalarida targ'ibot tashviqot ishlarida jumladan ayrim kitoblarda gazetalarda bu haqidagi tushunchalar bir birini inkor etgan holda yoki bir tushuncha ikkinchi bir tushuncha bilan chalkashtirib yuborilgan holda berilayotganligi bois bugungi darsimizning birinchi soatini ana shu mavzularga yani tushunchalarga bag'ishlaymiz ma'lumki favqulodda vaziyatlar odamlar qurbon bo'lishiga ularning sog'lig'iga zarar yetkazishga jiddiy moddiy talofatlar olib kelishiga odamlarning hayot faoliyati izdan chiqishiga olib keladigan avariya halokat tabiiy ofatlarga aytiladi yoki boshqacharoq qilib aytganimizda bu insoniyatning turmush tarziga uning sog'lig'iga hayotiga zarar yetkazayotgan bo'lsa bunday hodisalar favqulodda vaziyatlar deb ataladi masalan bunga misol keltirishimiz mumkin masalan bir ming to'qqiz yuz oltmish oltinchi yildagi toshkent zilzilasi bu favqulodda vaziyatga kiradi agar bordiyu qaysidir bir hududda yer silkinishi yuz berib insonlar hayotiga ta'sir etmasa yoki iqtisodiy zararlar keltirmasa yoki boshqa bir odamlar hayot faoliyatini izdan chiqarmagan bo'lsa bu faqatgina tabiat hodisasi deb aytilishi lozim bo'ladi ikkinchi bir holatga e'tibor qaratayotgan bo'lsak ijtimoiy tarmoqlarda ommaviy axborot vositalarida favqulodda vaziyatlarni favqulodda holatlar ham deb ishlatib yuborishadi va lekin favqulodda vaziyatlar hamda favqulodda holatlar ikkalasi ikki xil ayrim tushuncha hisoblanadi jumladan joriy yilda o'zbekiston respublikasining favqulodda holatlar to'g'risidagi qonuniga e'tibor beradigan bo'lsak favqulodda holatlar o'zbekiston respublikasi konstitutsiyamizga muvofiq o'zbekiston respublikasining butun hududida yoki ayrim joylarda vaqtincha joriy qilinadigan davlat boshqaruvi organlari mahalliy davlat hokimiyati organlari fuqarolarning o'zini uzu o'zi boshqarish organlari nodavlat notijorat tashkilotlari hamda tashkiliy huquqiy va mulkchilik shakllaridan qat'iy nazar boshqa tashkilotlar ularning mansabdor shaxslari faoliyatining alohida huquqiy rejimi hisoblanadi demak aytishimiz mumkinki favqulodda holatlar bu davlat tomonidan yoki o'sha davlat rahbariyati tomonidan ma'lum vaqtgacha u yoki bu voqeliklar yuz berayotgan bo'lsa yoki favqulodda vaziyatlar jarayonida shuningdek favqulodda vaziyatlarga teng bo'lgan ijtimoiy siyosiy holatlar yuz bergan paytda muayyan bir tartibda joriy etiladigan rejim hisoblanadi aytishimiz mumkinki o'zbekistonda favqulodda holatlar to'g'risidagi qonunning beshinchi moddasida favqulodda holatlar qanday paytlarda joriy etiladi unda ko'rsatilishicha real tashqi xavf o'zbekiston respublikasining konstitutsiyaviy tuzumini va hududiy yaxlitligini zo'rlik bilan o'zgartirishga urinishlar ommaviy tartibsizliklar terrorchilik harakatlari shuningdek zo'ravonlik harakatlari bilan bir vaqtda yuz beradigan fuqarolarning hayotiga sog'lig'iga va xavfsizligiga davlat organlarining boshqa tashkilotlarning kundalik faoliyatiga bevosita tahdid soluvchi o'ta muhim hamda toifalangan obyektlarni yoki ayrim joylarni to'sish yoki bosib olish qonunga xilof qurolliq tuzilmalarni tayyorlash tashkil etish va ularning faoliyati millatlararo konfessiyalararo fi, va chegaraviy nizolar keltirib chiqarsa demak yuqoridagi fikrlarga e'tibor berib qarayotgan bo'lsak favqulodda vaziyatlar yuz bergan taqdirda favqulodda holatlar qabul qilinishi mumkin yoki joriy etilishi mumkin buni uncha uzoq bo'lmagan tarixda ya'ni ikki ming yigirmanchi va yigirma birinchi yillarda insoniyat um, boshiga juda katta talofatlar olib kelgan pandemiya sharoitida butun dunyo bo'yicha favqulodda vaziyatlar yuz bergan paytda favqulodda holatlarning joriy etilishi o'ziga xos bir siyosiy rejim deb atashimiz mumkin shuning uchun ham favqulodda vaziyatlar va favqulodda holatlar haqida tushuncha berayotganda ikkalasi ikki xil hodisa va lekin bir biriga bog'liq bo'lishi mumkin degan holda tushunishimiz shartdi ma'lumki favqulodda vaziyatlar haqida o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining texnogen tabiiy va ekologik tusdagi favqulodda vaziyatlarning tasnifi to'g'risidagi 1998 yil 27 oktyabrdagi 455 sonli qaroriga binoan bu favqulodda vaziyatlar kelib chiqish sabablariga ko'ra bir nechta tusga bo'lingan shu yerda yana bir narsaga alohida e'tibor qaratish kerak favqulodda vaziyatlar o'zining kelib chiqish sabablariga ko'ra uch xususiyatlar yoki uch tusli favqulodda vaziyatlar guruhiga ajratiladi mana bu tizmaga bir e'tibor qaratayotgan bo'lsak favqulodda vaziyatlar kelib chiqish sabablariga ko'ra mana bu yerda uchta üç, tusga bo'lingan texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlar tabiiy tusdagi favqulodda vaziyatlar hamda ekologik tusdagi favqulodda vaziyatlar bu yerda texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlarga nimalar kiradi birinchidan uning sabablariga alohida e'tibor qarataylik texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlar inson faoliyati bilan bevosita bog'liq bo'lganligi uchun ham u texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlar deyiladi texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlarning kelib chiqishiga sabablar nima avvalo u inson omili bilan bog'liq ya'ni insonning shu sohadagi bilimini pastligi loqaydligi yoki o'sha obyektlarni zavod va fabrikalarni gidrotexnik inshootlarni inson faoliyati bilan yaratilgan obyektlarni muayyan eskirishi jismoniy yoki ma'naviy eskirishi yoki texnologiyalarning eskirishi va boshqa ko'plab omillar mana shu texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlarning kelib chiqishiga sabab bo'lishi mumkin bunga aytishimiz mumkinki mana texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlarni quyidagi guruhlarga ajrata olamiz birinchisi transport avariyalari va halokatlar ikkinchisi kimyoviy xavfli obyektlardagi avariyalar uchinchisi yong'in portlash xavfi bo'lgan obyektlardagi avariyalar keyingisi energetika va kommunal tizimlardagi avariyalar keyingisi ijtimoiy yo'nalishdagi binolar konstruksiyalarning to'satdan buzilishi oqibatida kelib chiqadigan avariyalar keyingisi gidrotexnik avariyalar keyingisi radioaktiv va boshqa ekologiyka zararli moddalarni saqlash yoki foydalanish bilan bog'liq bo'lgan avariya va halokatlar texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlarga kiradi kiradigeologik xavfli vaziyatlarga quyidagilar kiradi bular yer silkinishlari ya'ni zilzilalar keyingisi yer ko'chishio surilishlari yer cho'kishlari va boshqalar geologi tusdagi favqulodda vaziyatlarga kiradi shuni aytib o'tishimiz kerakki geologik xavfli vaziyatlar ichida yer silkinishlari dunyoda eng dahshatli tabiiy ofatlar turkumiga kirib u ikkilamchi va uchlamchi favqulodda vaziyatlarni keltirib chiqarishi bilan o'ta xavfli hisoblanadi masalan bunga nimani tushunishimiz mumkin bunga avvalo muayyan bir joyda yer silkinishi yuz berayotgan bo'lsa bu yerda gidrotexnik inshootlarni yoki tabiiy ko'llarni ochilib ketishi ya'ni soz holatdan chiqib ketishi u yoki bu obyektlarning portlab ketishi yoki ularni soz holatdan chiqib ketishi yoki boshqa shu kabi holatlarni keltirib chiqarganligi sababli yer silkinishlari dahshatli favqulodda vaziyatlar turkumiga kiradi keyingisi yer ko'chishi yoki surilishlari yer ko'chishlari va yer surishlar ham dunyoda juda ko'plab talofatlar olib kelishiga sabab bo'lmoqda jumladan ular yo'llarni bosib qolishi aholi yashayotgan maskanlarni bosib qolishi yoki boshqa ko'plab holatlarga sabab bo'lishi dunyo davlatlariga yoki dunyo xalqlariga juda katlab talofatlar olib kelishi mumkin masalan biz ayni shu masalada o'zbekiston hududiga e'tibor berayotgan bo'lsak o'zbekistonda to'qson ming Ə, kvadrat kilometr masofamiz tog'li hududlarda joylashgan bo'lsa ayni shu hududlarning o'n yetti ming kvadrat kilometrida yer ko'chishlari xavfi mavjud bo'lgan hududlar hisoblanadi ayni shu yerlarda esa mavjud aholi punktlari yoki ishlab chiqarish obyektlari yoki maishiy tashkilotlarning mavjud bo'lishi bu xavfni yoki iqtisodiy zararlar miqdorini ko'paytirishga olib kelishi mumkin yoki yer cho'kishlari ham ayni shu tusdagi favqulodda vaziyatlar turkumiga kiradi bu ham iqtisodiy obyektlarga juda katta zararlar keltirishi mumkin aholi turmush tarjiga juda katta ziyonlar keltirishi mumkin shu sababli geologik xavfli vaziyatlar juda katta xavf soluvchi tabiiy omillar yoki tabiiy hodisalar deb ataladi gidrometeorologik favqulodda vaziyatlar gidrometeorologik favqulodda vaziyatlar bu ob havo bilan iqlim sharoiti bilan bog'liq bo'lgan favqulodda vaziyatlar deyiladi masalan gidrometrol favqulodda vaziyatlarga yog'ingarchilikning me'yordan ortiq bo'lishi jala qor ko'chishlari va boshqalar bo'lishi keyingisi suv toshqinlari suv to'planishi sel va boshqalarning yuz berishi keyingisi kuchli shamollar dovullar to'fonlarning yuz berishi va boshqa shu kabi tabiat hodisalari juda ko'plab favqulodda vaziyatlarni keltirib chiqarishi mumkin endi shularga alohida bir e'tibor berayotgan bo'lsak masalan iqlim o'zgarishi qurg'oqchilikning kelishi yoki me'yordan ortiqcha yog'inlarning yog'ishi va bular oqibatida sel kelishi suv toshqinlari bular bevosita gidrometeorologik favqulodda vaziyatlar turkumiga kiradi masalan aytishimiz mumkin hop o'zbekiston sharoitida yoki markaziy osiyo respublikalari sharoitida juda katta hudud tog'li hududlarda bo'lganligi sababli va yog'ingarchilik asosan tog'li hududlarda bo'lib kun isishi natijasida qorlarning erishi yoki <laughs> muzliklarning erishi natijasida daryolardan <laughs> sellarning to'satdan kelib qolishi yoki suv toshqinlarining yuz berish xavfi ham ayni shu gidrometrolog favqulodda vaziyatlar <laughs> turkumiga kiradi keyingisi suv toshqinlari suv to'planishi sel deb atadik buni oddiygina bir misol tariqasida aytishimiz mumkin bugungi kunda markaziy osiyo respublikalarining tog'li hududlarida juda katta suv sig'imiga ega bo'lgan uch yuz o'n beshta tabiiy ko'lning mavjudligi va bu tabiiy ko'llar doimo yer silkinishi yoki boshqa tabiiy omillar natijasida o'z soz holatdan chiqib ketayotgan bo'lsa juda katta sel yoki suv toshqinlari xavfini vujudga keltirishi mumkin yoki bundan tashqari me'yordan ortiqcha yog'ingarchilikning bo'lishi ham sel va suv toshqinlariga sabab bo'la oladi keyingisi kuchli shamollar dovul to'fon quyun va boshqalarni ko'rishimiz mumkin buni uncha uzoq bo'lmagan tarixda ikki ming yigirmanchi yilda yigirma yettinchi aprelda buxoroda yuz bergan kuchli shamol holatni ko'rishimiz mumkin ayni shu kuchli shamol buxoro qashqadaryo navoiy viloyatlariga juda katta talofatlar olib keldi bu esa mana shu gidrometeorologik favqulodda vaziyatlar turkumiga kiradigan tabiiy favqulodda vaziyatlar deb ataladi keyingisi epidemiologik epizotik va epifitotik favqulodda vaziyatlar quyidagi turlarga bo'linadi bular epidemiologik favqulodda vaziyatlar ya'ni insoniyat bilan bog'liq bo'lgan favqulodda vaziyatlar keyingisi epizotik vaziyatlar ya'ni hayvonlar bilan bog'liq bo'lgan favqulodda vaziyatlar va epifitotik o'simliklar bilan bog'liq bo'lgan favqulodda vaziyatlar bu yerda nimasi bilan bog'liq deganda turli xildagi kasalliklarni tarqalishi masalan o'simliklar o'rtasida turli kasalliklar tarqalishi hayvonlar o'rtasida turli xildagi kasalliklar tarqalishi odamlar o'rtasidagi turli xildagi kasalliklarning tarqalishi ayni tabiiy tusdagi favqulodda vaziyatlarning muayyan bir guruhiga kiradi masalan bularga uncha uzoq bo'lmagan tariximizda ko'plab misollar keltirishimiz mumkin keyingi o'n yillikda ebola kasalligining tarqalishi afrikada koronavirus infeksiyasining tarqalishi epizotik ya'ni vaziyatlarga hayvonlar o'rtasidagi oqsil kasalligi bilan kasallangan hayvonlarni tarqalishi parrandi griplarning tarqalishi kabi ko'plab misollarni biz keltirishimiz mumkin keyingi tusdagi favqulodda vaziyatlarimiz ekologik tusdagi favqulodda vaziyatlar deyiladi ekologik tusdagi favqulodda vaziyatlarga quruqlikning holatinin o'zgarishi bilan bog'liq bo'lgan vaziyatlar keyingisi atmosfera tarkibining o'zgarishi bilan bog'liq bo'lgan favqulodda vaziyatlar va uchinchisi esa gidrosfera holatining o'zgarishi bilan bo'lgan favqulodda vaziyatlar kiradi bu yerda e'tibor berayotgan bir bo'lsak birinchisi ya'ni quruqlik toproq yer ya'ni boshqacharoq qilib aytayotganimizda litosfera yer qatlamining tarkibini o'zgarishi bilan bog'liq bo'lgan kuchli zaharlanish yoki kuchli ifloslanish üflos, yoki u yoki bu holatdagi holatlarda yuz beradigan favqulodda vaziyatlar ekologik tusai favqulodda vaziyatlar deb ataladi keyingisi atmosfera havosini juda kuchli ifloslanishi uning tarkibini buzilishi va insoniyat hayotiga zarar yetkazishi yoki mavjud tirik organizmga zarar yetkazishi insonning normal havo olishdan yani chiqib ketishi bilan bog'liq bo'lgan zararlanishlar ekologi tuagi favqulodda vaziyatlar tarkibiga kiradi keyingisi gidrosfera holatining o'zgarishi bilan bog'liq vaziyatlar bugungi kunda ma'lumki gidrosfera bu yer sharining suv qatlami ya'ni ayni gidrosfera suv qatlamining nihoyat darajada ifloslanib borishi insoniyat hayotiga va mavjud tiriklik olamiga juda katta zarar yetkazayotganligi hammamizga ma'lum bo'lib qolmoqda shuning uchun ham bugungi kunda daryolar suvini yoki yer osti suvlarini yoki okean suvlarini dengiz suvlarini turli xildagi chiqindilar va boshqa holatlar bilan ifloslanishi natijasida keltirib chiqilayotgan o'ta katta miqdordagi zarar insoniyatning kelajagiga juda katta xavf solayotgan asosiy omillar hisoblanadi shuning uchun ham bugungi kunda gidrosferaga alohida e'tibor berilmoqda va bu bilan birga insoniyatning kelajagiga ya'ni barqaror taraqqiyotiga asos qo'yilmoqda yoki biz boshqacharoq qilib aytayotgan bo'lsak quruqlik bilan bog'liq bo'lgan ya'ni litosfera bilan bog'liq bo'lgan ko'plab omillar ekologiyadagi favqulodda vaziyatlarni keltirib chiqarishi mumkin masalan bularga halokatli ko'chkilar foydali qazilmalarni qazish chog'ida yer ostiga ishlov berilishi va insonning boshqa faoliyati natijasida paydo bo'luvchi yer yuzasining o'pirilishlari siljishlari kiradi yoki toproq va yer ostining sanoat tufayli kelib chiqqan taksikantlar bilan ifloslanishi og'ir metallar neft mahsulotlari shuningdek qishloq xo'jaligi ishlab chiqarilishida odamlarning sog'lig'iga xavf soluvchi konsentratsiyalarnig qo'llaniladigan pestisidlar va boshqa zaharli ximikatlarning mavjudligi va boshqa holatlar litosferaning ifloslanishiga sabab bo'lishi mumkin e'tibor qaratayotgan bo'lsak havo muhitining quyidagi ingidrintlar bilan ekstremal yuqori ifloslanishi ya'ni oltin gugurt dioksid dioksid va azotli oksid uglorodli oksid dioksin qurum chang va odamlar sog'lig'iga xavf soluvchi konsentratsiyalarda antropogen tusdagi boshqa zararli moddalarning mavjudligi katta ko'lamda kislotali zonalar hosil bo'lishi va ko'p miqdorda kislota chiqindilarining yog'ilishi radiatsiyaning yuqori darajasi kabi ko'plab omillar atmosfera havosiga juda katta ta'sir etuvchi va insoniyat hayotiga xavf soluvchi asosiy omillar yoki xavflar manbasi hisoblanadi gidrosfera holati yana biz yuqorida aytib o'tdik va lekin yana bir takrorlash kabi aytishimiz mumkindir yer yuzasi va yer osti suvlarining sanoat va qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishi oq oqivalari neft mahsulotlari odamlarning zaharlanishiga olib kelgan yoki olib kelishi mumkin bo'lgan tarkibiga og'ir metallar har xil zaharli ximikatlar bor bo'lgan chiqindilar va boshqa zararli moddalar bilan ekstremal yuqori darajada ifloslanishi binolar muhandislik kommunikatsiyalari va uy joylarning yemirilishiga olib kelishi mumkin bo'lgan yoki olib kelgan suzot suvlar darajasining oshishi suv manbalari va suv olish joylarining zararli moddalari bilan ifloslanishi oqibatida ichimlik suvining keskin yetishmasligi va boshqa ko'plab omillar gidrosfera holatidagi favqulodda vaziyatlarni keltirib chiqarish mumkin biz bugungi kunda dunyo jar solayotgan hatto birlashgan millatlar tashkiloti hatto xalqaro nufuzi tashkilotlar yevropa iqtisodiyot komissiyasi va boshqa ko'plab holatlarda gidrosfera yer tarkibi havo ya'ni atmosfera tarkibini toza tutish insoniyatning bardavom taraqqiyoti uchun zarur bo'lgan eng asosiy omillar ekanligi tan olinmoqda vu bo bu borada juda katta ishlar jumladan xalqaro kelishuvlar davlatlar o'rtasidagi o'zaro kelishuvlar hatto muayyan davlatlarning o'zaro tashkilotlari masalan mustaqil davlatlar hamdo'stligi shanxay hamkorlik tashkiloti kabi yirik davlatlarning o'zaro kelishuv masalasidaham yuqorida ko'rsatib o'tilgandek favqulodda vaziyatlarni oldini olish masalasi eng asosiy masalalardan biriga chiqmoqda biz yuqorida ko'rdik tabiiy favqulodda vaziyatlar turkumiga kiradigan yer silkinishlarini ta'riflashda ayrim ommaviy axborot vositalarida yoki u bu joylarda yer silkinishlariga taalluqli bo'lgan ayrim terminlar bir biriga aralashtirilgan holda ishlatib yuborilganligi bu targ'ibot jarayoni to'g'ri tashkil etilmasligia asosiy sabab bo'ladi masalan aytishimiz mumkin ko'p holatlarda yer silkinishlari haqida ma'lumot berayotganda rektor shkalasi bilan olti balli yer silkinishi yuz berdi yoki magnitud olti balli magnitudali yer silkinishi yuz berdi degan jumlalarga shunday yozuvlarga ko'zimiz tushib qoladi aslida bu to'g'ri ta'rif emas masalan toshkentda bir ming to'qqiz yuz oltmish oltinchi yil yigirma oltinchi aprelda yuz bergan yer silkinishi shkalasi bilan yetti yarim sakkiz ball deyiladi ma'lumki yetti yarim sakkiz ball zilzilaning episentrida yuz bergan tebranishlar intensivligiga berilgan baho hisoblanadi va ikkinchi bir jumla ham shu yerda ishlatiladi ya'ni bir ming to'qqiz yuz oltmish oltinchi yil 26 e oltinchi aprelda yuz bergan toshkent zilzilasining quvvati beshu o'ndan ikki beshu o'ndan uch magnitudaga teng deyiladi ya'ni beshu o'ndan ikki beshu o'ndan uch magnitudaga teng deyilishi bu zilzilaning giposentriga ya'ni zilzila o'chog'idagi quvvatga berilgan baho hisoblanadi shu narsani unutmasligimiz kerakki zilzila episentri ya'ni zilzila markazi yer usti qobig'ida ya'ni yer ustida yuz beradi zilzila o'chog'i ya'ni zilzila giposentri yer ustidan muayyan bir chuqurlikda yuz beradi masalan toshkent zilzilasida giposentrdagi quvvat beshu o'ndan ikki beshu o'ndan uch magnitudaga teng deganimizda u yer ustidan sakkiz ming metr chuqurlikda yuz bergan joydagi ya'ni yerni harakatga keltiruvchi quvvat hisoblanadi shuning uchun ham geposentrdagi zilzila quvvatini aytayotganda magnituda yoki rektor shkalasi ishlatiladi yer usti tebranishlarida ya'ni episentrdagi holatda esa bal ya'ni mshka shkalasi bilan bal degan tushuncha ishlatiladi ana shuning uchun ham shu ikkala tushunchani bir xil tushunmaslik kerak nega bu haqda to'xtalib o'tayotganimizga sabab agar yer silkinishi yuz bergandayu yer silkinishining quvvati ya'ni geposentrdagi quvvat beshu o'ndan ikki beshu o'ndan uch bo'lib agar u 16 kilometr chuqurlikda yoki markaziy osiyo yoki o'rta yer dengizi osiyo seysmik kamariga taalluqli bo'lgan holdagi yetmish kilometr chuqurlikdagi qobiqda yuz berayotgan bo'lsa u holda yer ustiga ya'ni toshkentga uncha ta'sir etmasligi mumkin edi uning kuchi to'rt ball yoki besh ball bo'lishi mumkin edi shuning uchun ham rektor shkalasi bilan mshk shkalasini bir biriga aralashtirib yubormaslik lozim deb bilaman o'tgan asrda ya'ni bir ming to'qqiz yuz o'n uchinchi yilda yevropaning berin shahrida ekologiya masalasi va u bilan bog'liq bo'lgan favqulodda vaziyatlar masalasi xalqaro miqyosda birinchi bor ko'rildi va ayni shu paytda dunyodagi ijtimoiy siyosiy hayot ya'ni o'sha davrda birinchi jahon urushining boshlanib ketishi dunyoning ikki yirik lagerga ajralib ketishi bu ikki lager o'rtasidagi o'zaro raqobatlar ikkinchi jahon urushi va ikkinchi jahon urushi tugagandan keyin davlatlar o'rtasida ya'ni dunyoga gegemonlikka intilayotgan davlatlar o'rtasida ommaviy qurollanishga bo'lgan intilishlar tabiatga bo'lgan munosabatimizni orqaga surilishiga olib keldi insoniyat hayotida yangi bir davr boshlandi bir tomondan ikki lager o'rtasidagi o'zaro kurash ya'ni tabiatdan ko'proq narsa o'zgartirib olib dunyoda o'z gegimonligni o'rnatishga bo'lgan harakatlar avvalo bu tabiatga juda katta salbiy ta'sir etishga olib keldi ayniqsa suvning ifloslanishi yerning ifloslanishi atmosferaning ifloslanishi va keyingi paytda bir ming to'qqiz yuz yetmish ikkinchi yildan boshlab yanistoo konferensiyasidan keyin tabiatga munosabatimiz keskin o'zgara boshladi va bugungi kunda atrof muhitni avaylab asrash turli tusdagi favqulodda vaziyatlarni oldini olish kelajakka barqaror hayot yoki barqaror taraqqiyot rivojlanishi uchun zarur bo'lgan omillarni qoldirish bugungi kundagi e, yashayotgan kishilarni bugungi kunda mas'ul bo'lgan kishilarning eng asosiy vazifasi qilib qo'yilmoqda buni ko'plab tarixiy voqeliklar bilan isbotlashimiz mumkin masalan bir ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yil birlashgan millatlar tashkilotini qirq to'rtinchi sessiyasi ikki yuz o'ttiz oltinchi rezolyutsiyasida bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yildan ikki minginchi yilgacha bo'lgan davrni tabiiy ofatlarni oldini olish xalqaro o'n yilligi deb e'lon qilinishi har yili oktyabr oyining birinchi chorshanbasi ikki ming to'qqizinchi yildan boshlab o'n uchinchi oktyabr kuni tabiiy ofatlarni oldini olish xalqaro kuni deb e'lon qilinishi va nishonlanishi hamda ko'plab xalqaro kelishuvlarda bugungi kunda favqulodda vaziyatlarni oldini olish masalasi eng asosiy masalalardan qo'yildi buni yana bitta misol sifatida isbotlashimiz mumkin ikki ming o'n beshinchi yilning mart oyida senday shahrida ikki ming o'n besh ikki ming o'ttizinchi yilgacha bo'lgan tabiiy ofatlarni oldini olish bo'yicha haddiy dastur qabul qilindi ayni shu shartnomada ya'ni senday hadli dasturi qabul qilinish jarayonida bir yuz sakson beshta davlat ishtirok etdi bir yuz sakson beshta davlatni yigirma beshta davlatdan shu davlatning rahbarlari prezidentlari vitse prezidentlari hukumat rahbarlari ishtirok etishdi va boshqa davlatlardan esa aynan shu masala bo'yicha mas'ul bo'lgan idoralarning rahbarlari ishtirok etishdi unga ko'ra quyidagi faktlar e'tirof etildi ya'ni har yili dunyo miqyosida tabiiy ofatlar ikki yuz ellikdan uch yuz milliard dollargacha zarar keltirayotganligi ikki ming o'n beshinchi yildan ikki ming o'n beshinchi yilgacha ayni tabiiy ofatlar insoniyatdan yetti yuz ming kishini hayotini qurbon qilgani keltirilayotgan iqtisodiy zararlar miqdori har besh yilda ortib ketishi mumkinligi va boshqa ko'plab omillar e'tiborga olindi va muhokama qilindi va ayni shu muhokamada ikki ming yigirmanchi yildan ikki ming o'ttizinchi yilgacha bo'lgan davrda tabiiy ofatlar natijasida insonlar hayotini saqlab qolish ya'ni kamida yuz ming miqdorgacha qisqartirish iqtisodiy zararlar miqdorini qisqartirish kabi ko'plab masalalar qo'yildiki ayni bu sinday hadli dasturda o'zbekiston respublikasi ya'ni o'zbekiston davlati vakillari ham ishtirok etishdi sinday hadli dasturiga asosan mamlakatimizda ham vazirlar mahkamasining qarori qabul qilindi va bu qarorga ko'ra senday hadli dasturini bajarish jarayonida ilgari surilgan fikrlarni ilgari surilgan takliflarni amalga oshirish mamlakat hududida yuz berishi mumkin bo'lgan tabiiy ofatlarni oldini olish ular yuz berganda oqibatlarni kamaytirish insonlar hayotini eng asosiy oliy darajada ko'tarish kabi masalalar ko'rildiki bugungi kunda ayni shu masalalarni amalga oshirish uchun o'zbekistonda o'ziga xos davlat idorasi ya'ni favqulodda vaziyatlar vazirligi hamda o'zbekistonda favqulodda vaziyatlar davlat tizimi shakllantirildi albatta o'zbekistonda favqulodda vaziyatlar vazirligi bir ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yil mart oyida o'zbekiston respublikasining birinchi prezidenti islom abdug'aniyevich karimov tomonidan imzo chekilgan o'n uch yetmish sakkizinchi sonli farmoniga binoan tashkil etildi va uning oldiga muayyan bir vazifalar alohida vazifalar qo'yildiki ular yuz berishi mumkin bo'lgan texnogen tabiiy va ekologik ekologiktudagi favqulodda vaziyatlarni oldini olish ular yuz bergan oqibatlarni kamaytirish va ular yuz bergan paytda jabrlangan kishilarga har tomonlama yordam ko'rsatish kabi ko'plab vazifalar vazirlik funksiyalariga kiritildi keyin oradan bir yil bir yarim yildan ortiqroq vaqt o'tib bir ming to'qqiz yuz to'qson yettinchi yilning oxirlarida ya'ni dekabr oyida o'zbekistonda favqulodda vaziyatlarda ularning oldini olish va harakat qilish davlat tizimi shakllantirildi nima uchun favqulodda vaziyatlarda ularning oldini olish va harakat qilish davlat tizimi shakllantirildi degan savol tug'iladi albatta yuz berishi mumkin bo'lgan texnogen tabiiy ekologik tusdagi favqulodda vaziyatlarni oldini olish ularni keltirib chiqarish mumkin bo'lgan zararlarni kamaytirish ular haqida turli xildagi targ'ibot tashviqot ishlarini olib borish bitta vazirlik ish hajmiga nisbatan anchagina ko'p masala bo'lganligi uchun ham mamlakatda mavjud bo'lgan barcha idoralar ya'ni vazirliklar agentliklar qo'mitalar va boshqalar o'zlarining oldidagi funksiyalardan kelib chiqqan holda favqulodda vaziyatlardagi bajarishi kerak bo'lgan vazifalar qo'yildi masalan oliy ta'lim vazirligi xalq ta'lim vazirligi va shu kabi boshqa ta'lim bilan shug'ullanayotgan idoralar oldiga qo'yilgan asosiy vazifa yoshlarni shu sohadagi bilimlarini oshirish favqulodda vaziyatlar yuz berganda to'g'ri harakat qilishga o'rgatish favqulodda vaziyatlar yuz bergan paytda bir birlariga yordam ko'rsatish va shular haqida barcha tushunchalarga ega bo'lish vazifalari qo'yilgan oliy ta'lim vazirligiga talabalarni o'qituvchi kadrlarni favqulodda vaziyatlar to'g'ri harakat qilishga o'rgatish bilan bir qatorda shu soha bo'yicha mutaxassislar yetkazib berish masalasi ham qo'yilgan bugungi ochiq darsimizda o'zbekistonda favqulodda vaziyatlar davlat tizimi va uning mintaqa barqarorligidagi o'rni haqida gapirar ekanmiz biz yuqorida faqatgina favqulodda vaziyatlar nima ekanligini favqulodda holatlar bilan ular qanday farq qilishi mumkinligini shuningdek favqulodda vaziyatlarga oid bo'lgan ayrim tushunchalar va ta'riflarni berib o'tdik shu bilan bir qatorda qisqa bo'lgan bu vaqtimizda favqulodda vaziyatlar insoniyat hayotiga qanday ijtimoiy ta'sir etishini qisqacha bo'lsada aytib o'tdik shuning bilan bugungi ochiq darsimiz nihoyasiga yetdi e'tiboringiz uchun rahmat